sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. Xitoylik erkak xudodan o'g'il tilaganda, xotini qiz tuqqach, chaqaloqni sotib yubordi. Bu ayanchli voqea Xitoyning Chesyan viloyatiga qarashli Yu shahrida sodir bo'ldi. Shu yil sentyabr oyi o'rtalarida 42 yoshli Xiao Hei Li xonadonida ikkinchi qiz chaqaloq dunyoga keldi. Erkak aslida xudodan o'g'il tilayotganda jahli chiqib, chaqaloqni oy oxirida farzandsiz er-xotinga 4000 yuanga sotib yubordi. Erkakning onasi juda xavotirlanib qoldi. Ona endigina Lining xonadoniga borib, chaqaloq parvarishda ko'maklashmoqchi edi. Ammo Li bu taklifni rad etganda, shu onani sergak torttirdi. Nima bo'lganda ham, u oktyabr oyi boshida nevarasini ko'rish uchun o'g'linikiga bordi. Li uyda yo'q. Chaqaloq ham ko'rina qolmadi. Shundan keyin darrov politsiyaga xabar berdi. Tez fursatda Li qo'lga olindi. U aybini darrov bo'yniga oldi. Aytdiki, o'g'il kutgan, ammo qiz tug'ilgan. Ikki qizni boqishga esa qurbi yetmasdi. Shuning uchun 10 yildan beri farzandli bo'lmayotgan er-xotinga sotib yuborgan. Oktyabr o'rtalariga kelib chaqaloq qutqarildi. Uni onasining qo'liga topshirishdi. Chaqaloqni sotib olgan er-xotin ham qo'lga olindi. Politsiyachilarning gapiga ko'ra, ular chaqaloq bola o'g'irlab sotadigan jinoyatchilar qo'liga tushib qolishidan qo'rqishgan ekan. Unday bo'lib chiqmadi. U farzandga zo'r odamlar qo'liga tushgan ekan. Xitoy qonunlariga ko'ra, bola o'g'irlash, sotish 5 yildan 10 yilgacha yoki bir umrga ozodlikdan mahrum etish, ba'zan qatl etish bilan jazolanadi. Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun hozir biz bundan 2 oy oldin minoxidil tilagan klientimiz bilan ko'rishdik. Dorini effekt haqida o'zlaridan biroq so'rasak. 2 oy oldin men minoxidildan 2 dona olgan edim. Natijasini ko'rib turibsizlar. Hozir yana 4 dona olib ketyapman ishxonadagi sheriklarga. Haqiqatan ishonchli ekan. Olaversanglar bo'ladi. 2 oy oldin holat qanaqa edi o'ki? Oldin 2 oy oldin pashta yo'q hisob edi-da. O'zim ham ishonmagandim, lekin effektga gap yo'q, meni ko'rib turibsizlar. Nasib bo'lsa, 4 olib ketyapman ishxonadagi sheriklarga. Olmoqchi bo'lganligini nima deysiz o'ki? Bemalol olaveringlar, ishonchli ekan, gap yo'q. Mayli o'ki, tinch bo'linglar.